Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Mahallalarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni jilovlash va yuzaga kelganlarni issiq izida fosh etish uchun kechagi bilim endi kamlik qiladi. Zakovati, mantiq doirasi, sohaga oid salohiyati, aholi bilan ishlash qobiliyati boshqalarnikidan ustun bo'lgan xodimlar eng yaxshi profilaktika inspektori nomiga da'vogarlik uchun intellektual kurash maydoniga kirdi. Sohaga oid bilimlarni taroziga soladigan test sinovlari eng bilimlilarni saraladi. Sport irodasini sinagan ishtirokchilar orasida jismoniy faollik xizmat samaradorligini oshirishning muhim sharti ekanligini kanda qilmaganlar yuqori ball jamg'arishdi. Turnikka tortinish, 100 metr va 1 kilometr masofaga yugurish bahslari yengil atletikada chiniqqanlarni g'oliblik tomon yaqinlashtirdi. Qo'l jangi sharti ham ishtirokchilarning xizmat vazifasida ustunlik beradigan imkoniyatlarni ochib berdi. Pistoletdan o'q otish shartida eng yuqori natija qayd etganlar tabiiyki mashg'ulotlarda nishonni bexato uruvchilar. Qurolni sochib yig'ish bahsi inspektor larning murakkab vaziyatlarda tezkor harakatlanish imkoniyatlarini ko'rsatdi. Qizg'in kechgan bahslar intellektual, jangovor va jismoniy tayyorgarlikda ustun eng yuqori ball jamg'argan 3 nafar profilaktika inspektorlarni aniqlab berdi. 3-chi o'rin Buloqboshi tumani vakiliga, 2-chilik Paxtaobod ishtirokchisiga, 1-chi bo'lish Asaka inspektoriga nasib etdi. G'oliblar viloyat ichki ishlar boshqarmasining diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining alohida topshirig'iga asosan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlarini bandligini ta'minlash va kasb hunarga yo'naltirish maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tashabbusi bilan Asaka tumani ichki ishlar bo'limi xodimlarining ish bilan band bo'lmagan 30 nafar turmush o'rtoqlarini ish bilan ta'minlash hamda kasb hunarga yo'naltirish bo'yicha tadbir tashkil etildi. Tadbirda tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i, Andijon shahar ishga marhamat monomarkazi, tumanning bandlik bo'limi mas'ul xodimlari ishtirok etib, ishsiz xotin-qizlarimizni bandligini ta'minlash maqsadida bir qator tavsiyalar berdi. Tadbir Asaka tumani kasb hunarga o'qitish markazida xodimlarning turmush o'rtoqlari ishtirokida bo'lib o'tdi. Mas'ul xodimlar tomonidan har bir yo'nalish amaliy mashg'ulotlar asosida tushuntirib berildi. Hamda monomarkaz haqida videorolik namoyish etildi. Ayollarimiz bilan yakka tartibda suhbatlar olib borilib, oiladagi muhitni yaxshilash maqsadida oila a'zolari ishtirokida psixologik treninglar o'tkazildi. Tadbir yakunida xodimlarning 6 nafar ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlari kasb hunarga o'qish uchun yo'naltirildi. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad xodimlarning ishsiz oila a'zolarini bandligini ta'minlash, kasb hunarga yo'naltirish hamda oilada daromad manbayini yaratish pirovardida oilalarning moddiy ehtiyojlarini yaxshilashdan iborat. Bu esa xodimlarning oilalarini mustahkam bo'lishiga xizmat qiladi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar atriyadi xodimlarining jismoniy va jangovor tayyorgarligini mustahkamlash, shaxsiy tarkib o'rtasida vatanparvarlik ruhini va shijoatini oshirish, shuningdek ommaviy tartibsizliklar sodir etgan shaxslarni qo'lga olishda qurollangan jinoyatchilarga qarshi kurashishda xodimlarning harakatlanish mahoratini va yakka olishuvlarda jangovar malakasini yanada oshirish hamda mustaqil qarorlar qabul qilish ko'nikmalarini rivojlantirish maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar atriyati guruhlari o'rtasida ko'p kurash musobaqalari o'tkazildi. Musobaqa tasdiqlangan nizom va qoidalar asosida 2 turda o'tkazildi. Unda 5 ta guruh ishtirok etdi. Unga ko'ra 1-chi tur bahslari 3 ta shart bo'yicha, ya'ni xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish, 10 kilometr masofaga yuklamalar bilan yugurish, o'q otish, 2-chi tur bahslari 2 ta shart, harbiy estafeta va mini futbol bo'yicha xalqlar do'stligi sport maydonida umumiy 5 ta shart bo'yicha bellashuvlar o'tkazildi. Musobaqani 5 ta shart bo'yicha tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar atriyati 3-chi ishg'ol qilish guruhi jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Diqqat, qidiruv. Andijon shahar, Nayza Qayrag'och mahallasi, Yangi Shodlik ko'chasi 3-chi uyda yashagan 2008 yilda tug'ilgan Qobiljonova va Muhayyo hamda 2010 yilda tug'ilgan Qobiljonova va Rayyona Shuhratbek qizlari shu yilning 29 avgust kuni yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Bedarak yo'qolgan Qobiljonova va Muhayyo hamda Qobiljonova va Rayyonalar haqida
biror ma'lumotga ega bo'lgan shaxslardan 102 qisqa raqamiga yoki Andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 74-299-1930-91-484-12-18 raqamlarga qo'ng'iroq qilishingizni so'raymiz. Hurmatli fuqarolar, Qobiljonov va Muhayyo hamda Qobiljonov va Rayonalarning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Meni farzandlarim 29 kuni avgust kuni chiqib ketgan soat 4 larda 2008 yil Qobiljonov va Muhayyo, 2010 yil Qobiljonov va Rayona bedara yo'qolib qolishdi. Shularni ko'rgan bilganlar bo'lsa ichki ishlarga telefon qilishinglar, iltimos qilamiz. Mana 20 kun bo'ldi. 20 kundan beri istayapmiz, topa olmayapmiz. Hamma qidiryapti. Bilgan ko'rganlar bo'lsa iltimos yordam beringlar menga. Sizlarim meni ko'rib turgan bo'lsanglar, qaytinglar uyga. Sizlarni sog'indim men. Qiyonib ketdim, iltimos qaytinglar uyga. Dadilar ham sog'indi sizlarni. Tutolmayapmiz, jonim bolalarim, kelinglar. Sizlarni orzu havas bilan katta qilganman, jonim bolalarim. Qaytinglarni ko'rgim kelyapti meni ham. Sizlarni umidda katta qilgandim men. Qayga ketib qoldinglar, meni ko'rib turgan bo'lsanglar, kelinglar, qiynalib ketdim jonim bolalarim. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 237 modda yolg'on xabar berish. Yolg'on xabar berish, ya'ni jinoyat to'g'risida bila turib yolg'on xabar berish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 75 baravarigacha miqdorida jarima yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat ayblovning suniy dalillarini vujudga keltirgan holda g'arazgo'ylik niyatlarida uyushgan guruh manfaatlarini ko'zlab og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat sodir etishda ayblab sodir etilgan bo'lsa 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat og'ir oqibatlarga sabab bo'lsa 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.